Sibali Collection qizim tufayli dunyoga keldi. O'sha paytda u 3 yoshga kirayotgandi. Bir kuni qizim maktabdan kelib sochlarini tekislab qo'yishimni so'radi. Bu men va biznes hamkorim Caroline'ga afrikalik bolani aks ettiruvchi qo'g'irchoq yasash g'oyasini berdi. Ikkalamizning ham bolalarimiz bor edi va ular o'z tashqi ko'rinishlaridan qoniqishmasdi. Bolalarimiz qo'g'irchoqlarni ko'rib, voy, ular juda chiroyli, menga o'xshar ekan deya quvonishlarini istadik. Mana bu Zulu go'zallik timsoli. U Afrika malikasi, bizning ilk qo'g'irchoqimiz. Keyin biz albinos Zurini yasadik. O'yinchoqlar turli toifali odamlarni aks ettirishi muhim deb o'yladik. Bu bolalar dunyoqarashini kengaytirishga yordam beradi. Mana bu esa bizning eng yangi qo'g'irchog'imiz. Ismi Danaga. Danaga men chiroyliman deganidir. Bir kuni televizyondan film yulduzi Komalani ko'rdim va vitiligo, ya'ni tanasida oq dog'lari bo'lgan bolalarni aks ettiruvchi qo'g'irchoq yasash g'oyasi keldi. Qo'g'irchoqlar bunday bolalar qanday bo'lsalar shundayliklaricha chiroyli ekanlarini tasdiqlaydi. Bugunda qora tanli odamlar o'z hollaridan mamnun bo'lib borishmoqda. Ular terilari rangidan afsuslanishmaydi va bolalari qora tanli ekanlari bilan faxrlanib o'sishini istashadi. Mening nazarimda qo'g'irchoqlar ayni vaqtida bozorga chiqishdi.